بسم الله الرحمن الرحيم. Mo'minning ustiga kelgan musibat Robbisi tomonidan kelayotgan tarbiya. Rob subhanahu va taolo musibat berar ekan shu bandasiga bir maktub yollagan bo'ldi. Risola yollagan bo'ldi. Xabar yollagan bo'ldi. Shuning uchun birodarlar musibat mo'minni tarbiyasi uchun. Mana risola dedik musibatda. Davlatlar o'rtasida bir-biriga xabar, risola yuborishlik bor. Ba'zida bir mamlakat ikkinchi mamlakatga maktub ham jo'natmaydi yozib. Sözde hem gapirmaydi, lekin risola yuboradi. Qana qilib? Qo'shni mamlakatdan noroziligini bildirishi uchun elchilarni chaqirib oladi. Bu xato emas, gap emas. Lekin bu harakat shunday harakatki, bu risola deyiladi ularga. Paslaniya ularga. Noroziligini bildirish ularga. Yoki bo'lmasa qo'shni mamlakatning chegarasiga qo'shinini olib kelib qo'yadi, armiyasini. Bu ham so'z emas, bu ham maktub emas, lekin bildiruv, risola bu xabar bu. Demek mu'min bandaga Alloh taolo musibat berganda Robbis tomonidan nima ekan unga? Risola ekan. Yo'q, musibat keldi bir bandaga. Musibat to'g'ri kelgan musibat kelib qolmaydi. Qaysi ko'chada gunoh qilgan bo'lsangiz, shu ko'chadan musibat keladi sizga. Kibr qildingizmi? Alloh xor qiladi sizni. Haromdan pul topdingizmi? Shu harom mol tomonidan sizga musibat keladi. Farzandlarni tarbiyalab, Allohni tanitib, haqqini bermadingizmi? Farzandlar tomonidan keladi. Ya'ni qaysi ko'chada gunohga, xato yo'l qo'ygan bo'lsangiz, musibat xuddi shu ko'chadan keladi. Aytdik, Robbimiz kimga qanaqa musibat berishdi, o'zi yaxshi biladi. Afahasibtum annama xalaqnakum abathan va annakum ilayna la turja'un? Alloh taolo bizdan so'rayapti. Yoki sizlarning gumoningizcha biz sizlarni behuda yaratdik-ku, biz sizlar bizning huzurimizga qaytarilmaysizlarmi? Bekarga keldik deb o'ylayapsizlarmi? Ikkinchi oyatni qaring. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Na yerga va na o'zlaringizga biron musibat yetmas, magar yetsa biz uni paydo qilishimizdan ilgari kitobda, Lavhul Mahfuzda bitilgan bo'lar. Agar inson, mana biz hozir eshitdik, bu kelayotgan musibatlar biz uchun risolat ekan, bildiruv ekan. Agar shu musibatni nimaligini tushungan bo'lsa, shu musibatidan ham foyda chiqara oladi o'ziga. Tushunarlimi? Musibatidan o'ziga nima chiqaradi? Foyda chiqaradi. Boshimizga nima kun kelsa, birodarlar, biz musulmon sifatida nima deymiz? Albatta buni hikmati bor deymiz. اللهم صل على